Ortiqcha vaznga sabab bo'luvchi gormonlar ko'p, lekin ulardan eng asosiy 3 ta gormon faoliyatini yaxshilash uchun maslahat beraman. Birinchisi bu insulin gormoni. Insulin gormonini normaga keltirish uchun asosiy 3 mahal ovqatlanish orasidagi mayda perekuslarni va cho'qlashlarni yo'qoting va albatta ratsiondan vaqtinchalik sut mahsulotlari, shirinliklar va mevalarni cheklang. Qo'shimcha esa inositol, xrompikalinat, magniy, vitamin D qo'shishingiz mumkin. Keyingisi esa bu stress gormoni kortizol. Kortizolni normaga keltirish uchun esa antistresslardan sizga ashvaganda ham yordam beradi va eng muhimi tunda o'z vaqtida uxlash, ya'ni 2-3 gacha bedor yurish, telefon gadjetlarni o'ynash yana ham sizda kortizol oshib ketishiga sabab bo'ladi. Uchinchisi esa bu prolaktin gormoni. Prolaktinni ham tabiiy ravishda normaga keltirish uchun sizga albatta uyqu yordamga keladi. Esingizda bo'lsin, doim kech uxlaydigan ayollarda ham, erkaklarda ham prolaktin gormoni ko'tarilish ehtimoli juda katta. Va yana bir qo'shimcha, prolaktin gormoni asosan emizikli va homilador ayollarda baland bo'ladi. Lekin shunga qaramay, emiziklilarimiz ham vazn tashlay olishadi. Bu degani prolaktin gormoni baland, ozishdan umidingizni uzing degani emas. Yana sizga to'liq ma'lumotlar kerak bo'lsa, albatta kommentariyada izoh qoldiring. Men esa sizga Telegram guruhimda bu haqida yana ham to'liq ma'lumotlarni berib o'taman.